salom do'stlar siz dunyoda olti oyoqli mushuklar borligiga ishonasizmi yoki dunyoda o'xshashi bo'lmagan ikki xil ranglisigachi ularning bunchalik mashhur bo'lishi hech ham ajablanarli emas chunki sizda ham milliarddan bir tug'iladigan hayvoningiz bo'lsa muxlislaringiz ko'p bo'ladi men bugun sizlarga dunyodagi eng noyob va eng g'ayrioddiy mushuklarni ko'rsataman qani unda boshladik Wilfred jangchisi bu mushuk fors chinchilasi zotidan u londonda yashaydi va uning egasi mushugini juda yaxshi ko'radi bu mushuk instagramda juda mashhur uning egasi hech ham uy hayvonlarini orzu qilmagan ammo uni mushuklar sotiladigan e'lonlarda ko'rgach undan o'tib keta olmagan u mushuk uchun juda uzoq yo'l bosib o'tdi va endi u hayotini do'stisiz tasavvur qila olmaydi uning yuzidagi g'alatilik genetik mutatsiya natijasi uning bosh suyagi yengil deformatsiya olgan va noto'g'ri shaklda rivojlangan ammo bu uning hayotiga hech ham yomon ta'sir qilmaydi shifokorlar mushukni to'liq sog'lom deb aytishgan ikki oyoqli zenni zenni ismli mushukning ikkita laqabi mavjud ikkinchisi g'oz g'alati eshitilishi mumkinu lekin u bu nomga ham mos keladi gap shundaki zennining old panjalari yo'q lekin u allaqachon faqat orqa panjalarida yurishni o'rgangan u xuddi kichik dinozavrchaga o'xshab ketadi mushuk boshqa uy hayvonlari bilan yaxshi chiqishadi va allaqachon zinapoyadan ham tushishni o'rganib olgan u butunlay hayotidan mamnun faqat zenni ikki oyoqlari bilan o'zgacha emas bizning navbatdagi qahramonimizda qaytamga ortiqcha ikkita oyoq qo'llari bor aniq faktlarga qaraganda bunday mushuklar har o'n mingtada bir ekan va bu ularning harakatlanishini juda qiyinlashtirar ekan. ayniqsa u shahar ko'chalarida yashasa bundan bir necha yil oldin bir volontyor unga qiziqib operatsiyaga pul yig'ish uchun onlayn loyiha boshladi hayratlanarlisi shundaki kerakli miqdordagi pul juda tez yig'ildi va bitta operatsiya ham allaqachon o'tkazildi lekin unda kichik qo'shimcha buyrak va son displaza bo'lgani uchun uni yana ikki marta operatsiya qilish kerak ko'ngillilar mablag' to'plashni boshlashgan va keyin unga hayvonlarning faqat tashqi ko'rinishi bilan qiziqmaydigan munosib oila topishmoqchi monti laqabli mushuk juda o'ziga xos tug'ilgan u burunsiz tug'ilgan va hayvonlar uyida yashagan odatda odamlar boshqalardan farq qilmaydigan mushuklarni olib ketishadi uni ko'rgan odamlar unga hayrat ko'zi bilan boqishgan lekin bir safar nihoyat uni bir qarashda sevib qolib uyiga olib ketadiganlar topildi u 3 yil davomida boshqa mushuklar bilan yashagan mehribon oilani topdi egizak mushuklar sankt peterburglik pavel 2016 yilda ikkita mushukcha sotib oldi bu Iris va ebis laqabli mushuklar ulg'aygach internet yulduziga aylanishdi bu oppoq mushuklarda heterokromiya aniqlangan ularning bir ko'zi ko'k ikkinchisi esa sarg'ish bu hayvonlarning egasi vaqtni behuda o'tkazmadi va ularda hozir nafaqat ko'p obunachilar balki o'z logotipi va shaxsiy brendi mavjud ukrainaning levkoyi yelena biryokova 2000 yillarda yangi mushuk zotini yaratish ustida ishlagan u mushuklarning butunlay yangi zotini olish uchun avval ularning rasmini chizdi bunday zotni yaratish uchun u Donskoy Sphinx va shotlandiya mushuklaridan foydalandi bu ayol butunlay boshqa ko'rinishni takrorlamaydigan asl zotni yetishtirmoqchi bo'lgan bu yangi zotning birinchi mushukchasi 2004 yil 21 yanvarda tug'ildi va Levkoy misoli deb nom oldi u juda g'ayrioddiy oldinga qaragan quloqlarga chiroyli ko'zlarga va deyarli kaltanaga gey ega edi natija bu ayolni yangi yutuqlari uchun yanada ilhomlantirdi keyin u mushuklarni sevuvchilarga o'z zotini faol ravishda targ'ib qila boshladi lekin yelena yangi zotni rasmiy ravishda ro'yxatdan o'tkazmaguncha u butun dunyoga mashhur bo'la olmaydi rossiya va ukraina hududlarida bu hayvonlar allaqachon mashhurlikka erishgan sizlarni bilmadimu lekin menga bu mushuk juda ham xunuk ko'rindi sizgachi mushuklarning o'lchamlari har xil bo'ladi kimlargadir uy mushuklari yoqsa kimlargadir butunlay yovvoyi bo'lgan afrika mushuklari yoqadi lekin o'rtacha uzunlikdagilari ham bor masalan barivelli nomli bu mushuk uzunligi bilan yo'lbarsga o'xshab ketadi u 2018 yilning 22 mayida dunyodagi eng uzun mushuk sifatida giin rekordlar kitobiga kiritildi u 120 sm uzunlikka ega u o'z mamlakatida juda mashhurlikka erishgan german german haqida birinchi marta 2016 yil avgust oyida yozishgandi u kopengagenda yashaydi va jurnalistlar uni unutish qiyin deb bekorga aytishmagan mushukning ko'zlari doim bo'rtib turadi va bu tug'ma kasali tufayli bu mushuk uxlayotganda ham ko'zlarini yopa olmaydi u instagramda ekzotik mushuk sifatida mashhur bo'lgan uning instagram sahifasida o'n to'qqiz ming obunachisi bor bu mushukning rasmlaridan odamlar turli xil gaplar yozib foydalanishadi afsuski u ikki ming o'n to'qqizinchi yildan buyon tirik emas yuzli venera tanishing bu venera bu mushukda ikkita mushukning yuzi bor bunday anomaliya oldin hech kuzatilmagan lekin tanasining qolgan qismi bir xil ko'rinishda uning yuzi aniq ikkiga bo'lingan va bir tarafi qora ikkinchi tarafi esa sarg'ish qizil rangda hatto uning ko'zi ham ikki xil rangda mana o'zingiz tomosha qiling uning internetdagi dastlabki rasmlarini ko'rgan odamlar hech ikkilanmasdan buni fotoshop deyishgandi lekin bu mushuk ikki ming to'qqizinchi yildan buyon shu ko'rinishda yashab kelmoqda endi tanishing bu manol u palas mushugi sifatida ham tanilgan bu mushuklar oilasiga kiruvchi yagona yirtqich mushukdir bu yovvoyi mushukning yashash joyi juda keng bu hayvon Sibirning janubiy hududlarida o'rta va markaziy osiyoda kavkazda mo'g'ulistonda afg'onistonda pokistonda xitoyning g'arbida va hatto tibetda ham uchraydi ularning kattalari yarim metr bo'yga va ikkidan besh kilogramgacha og'irlikka ega bo'ladi bu hayvon oddiy uy mushugiga o'xshashi mumkin bu hayvon oddiy uy mushugiga o'xshashi mumkin lekin uning yirtqichsimon yuzi va uzun jun bilan qoplangani uni oddiy mushuk emasligini bildirib turadi ular yolg'izlikni yaxshi ko'rishadi va hatto ba'zan qarindoshlari bilan ham jang qilib turishadi ular hudud uchun jang qilishadi ular faqat yiliga bir marta nasl qoldirish uchun birga yig'ilishadi manunlar qizil kitobga kiritilgan ular yovvoyi tabiatda atigi o'n besh mingta qolishdi ularning asosiy raqiblari bo'rilar burgutlar va boshqa yirtqich hayvonlardir ularni ovlash barcha mamlakatlarda taqiqlangan ular odatda o'n ikki yil yashashadi lekin hayvonot bog'iga olinsa raqamlar biroz ortadi ularni birinchi marta bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yilda hayvonot bog'iga olishgan keyin bu muntazam jarayonga aylangan manullar odamlar bilan ko'p ming yillardan beri yashayotgan bo'lsada ularni hali ham bo'ysundirib bo'lmadi xo'sh bugunga shu do'stlar agar video sizga yoqqan bo'lsa layk like bosib kanalimga obuna bo'ling endi aytingchi qaysi mushuklar sizga ko'proq qiziqarli bo'ldi fikrlaringizni kommentariyada kutib qolaman keyingi videolarda ko'rishguncha